Hammaga assalomu alaykum, qadrdonlarim, jigarim, qalaysizlar, zo'rmisizlar? Xo'sh, родной lar, bugun biz 1xBet kontorasida 7 million 100 bilan boshlaymiz. Western slot bilan. Так, родной lar, hammamizga cheksiz kutilmagan omadlar hamisha hamrohimiz bo'lsin. Chakki emas, 200 ming, faqat 160 ming minusga tiqdi. Hechqisi yo'q. Самое главное, oxirida четкий занос chalar bo'lsa bo'ldi. Voy. Hozircha kiydiryapti, hechqisi yo'q. Qani, umid qilamizki, qani. Четкий, mana bittada. Опасный, risk juda ham kuchli bo'ldi, lekin bor-ku. Azart уже boshidan kuchli bo'ldi. Четкий. Sezgandim, lekin sezgandim. Так, родной lar, hamisha aytadigandek bir gapni aytib o'taman. Biz qilayotgan ishimiz bilan hech kimni hech nimaga chorlamayapmiz. От души прям. Четкий qilib berdi lekin. Так, o'ynamagan insonlarga o'ynashni maslahat qilmayman. И o'ynaydigan insonlarga azartga kirmaslikni maslahat qilaman. Так что shunaqa gaplar. Odatda bitta gimsda 3-4 daqiqadan ko'p qolib ketmang derdim. Hozirgi vaziyatda summa sal ko'proq bo'lgani uchun ozroq strategiyani o'rganib chiqib ehtiyot bo'lib o'ynashni maslahat qilaman. Yana bilmadim, lekin четкий mana shu joyda surish kerak, lekin menimcha 14 million. Chakki emas. Так. Scratch karta nima deydi? Роднойchik. Xo'sh, jigarlarim. Bosamiz gazini ayamay. Chiqara qol, qani. Четкий. Yorib yubording. Langar прям родной lik qilib berdi lekin. Voy dod. 50 mingga 1 million tirs ettirib, бля, 200 ming, 300 ming bo'lganda вообще yig'latardi borku. Mana shu сундук ham от души harakat qilib berdi lekin. Так. Bugun 1xBet xursand qilarmikan yo yig'latarmikan? Qani, hozircha xursand qilyapti lekin от души. Четкий 4 million 800. Azart yomon boshlanyapti, lekin boshlanishi уже 21 millionga chiqib ketdi. Опасно, опасно, judayam опасно. Summa ko'tarilgan sari risk kuchaya boraveradi borku. Xullas kalom, sizdan подписка, like, bizdan chiroyli chiroyli videolar. Har doimgidek o'ynashni maslahat qilmayman-u, ammo четкий tanga bilan yig'latib yuborardi borku. Voy dod, 50 mingga nimaga tang'illatib beryapsan? 400, 500, 800 payti bang'illatib ber. Так. Do'stlar, kommentariyalarda yozishyaptilar. Yutqazgan videolaringizni qo'ying. Yutqazadigan videolarni qo'yib nima qilaman deyman-da. Voy jigar, от души. Yutqazish itak hamma biladi. Yutishni lekin hamma ham bilavermaydi. Bizni maqsadimiz, короче, faqat yutuqli, настроения li, kayfiyatni ko'taradigan videolarni qo'yish, jigarlarim. Yutqazishni takror va takror har bitta o'yinimizda juda ham ko'p marotaba aytaman, o'ynamanglar do'stlar, yutqazasizlar, yutqazasizlar. Chunki men от души прям tanga вообще yig'latib yubordi-ku bu. Chunki voy, подряд berib yuboradi. Chunki men o'zim ham juda ham ko'p yutqazaman. Voy dod, 50 mingga 1 million pushkalar прям pushka qilib yubordi-ku. Так, chunki men o'zim ham juda ham ko'p yutqazaman. Bu o'yin juda ham опасный. Bu o'yin bilan oila boqaman, mashina minaman, pul ishlayman, kreditlarimni yopaman desangiz adashasiz. Hammasi наоборот iga ketib qolishi ehtimoli juda ham kuchli. Mana ketyapti. Summa oqyapti. Hechqisi yo'q. Umid qilamizki, четкий bo'ladi. Voy, mana ko'ttini yig'latib yubordi borku pichoq bilan. Пушка, pichoq bilan miltiqcha borku kichkinagina, ko'ttini yorib yubordi. 36 millionga chiqarib yubordiku. Опасный, yanayam kuchayadigan bo'ldi azart borku. Faqat o'zini tuta bilish kerak, do'stlar. Bu o'yin judayam опасный, o'yinlarni hammasi ham опасный, o'zlaringiz bilasizlar. Stavka, yengil pul ishlash judayam qiyin, do'stlar. Atigi 15-20 daqiqaga, to'g'ri, 50 million, 100 million ishlab qo'yishingiz mumkin, lekin vah, от души прям, jigar, lekin yutqazib qo'yishingiz ham mumkin. Langar, родной, yutqazish ehtimoli 100 barobarga kuchli, чем yutish ehtimoli. Yutish ehtimoli 10-20% bo'lsa, yutqazish ehtimoli 80-90%, jigarlarim. O'shaning uchun azartga berilmanglar. Oxirgi pulingizga yoki kreditga pul olib yoki moshinangizni, uyingizni, joyingizni garovga qo'yib pul olib o'yinga tiqmang hech qachon, unaqa qilmang. Voy, mana tirs, бля, internet тупит qilib yubordiku, бля, отказ qilib yubordi. Hechqisi yo'q, bu degani surish kerak degani. Vampircha nima deydi? Vampircham, bitta поворот сюда qiling, assalomu alaykum deb. Vampircha ham, o'yinlarni hammasi огонь, dahshat, lekin vampircha boshqacha bu. Mana boshidan, бля, 200 mingga ko'ttini yig'latib yubordi, бля. Bilganda 1 milliondan qo'yganda onasini emdirib yuborardi borku. Voy jallab, ehtiyot bo'lish kerak borku. Hozir summani ko'tarib risk qila boshlasam, пиздец chiqib qoladi yov buni, lekin risk qilmay iloj ham yo'q, chunki o'yin riskdan, o'yin tavakkaldan iborat. Hech kim hech nimaga 100% garantiya bermaydi. Qani, tirsillat, 500ga bitta, onasini emsin, yig'latib yubor. Voy jalab, 550 000 deydi ya. Mayli, boriga baraka. Banglat. Qani, 700ga chiqqan payt bang'illatib ber bitta, ikkita xni. Поворот сюда qilib yuborgin bitta, vampirjon. Бля, oqizib tashlayapti-ku, сука. Qani, 5x хотя бы. Oh, joningdan, хотя бы 3x. Четкий, 41 million, 12 million qilib berdi lekin. Voy jalab, 200 mingga 1 million, четкий. Bilganda yana 700dan bitta aylantirganda 64 000. Опасный, judayam опасный o'yin borku, to'g'risi. 40 000ga, voy, yig'latib yubording-ku. Azartga kirib ketish hech gap emas, azart judayam yomon, do'stlar. Qani, 16 000. Summani ko'taradigan vaqti keldi menimcha. Tirsillat. Voy jigar. Tirs tirs urib ber. Do'stlar, Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Telegram kanalimizga stavkalar tashlab boriladi, lekin o'tishiga 100% kafolat bermaymiz. 50%, 60% kafolat berish mumkin, undan ortiq emas. Chunki o'yin qanday davom etadi, qanday tus oladi, hech nimani oldindan bilish juda ham qiyin. Oxirgi paytlarda juda ham kuydirib yuboryapti. To'y chak emas. Faqat prям summa oqib ketdi 11 milliongacha bilan. 41 million, 42 million edi, mana 28 million qolyapti, сука. 2 million. Tushiramiz. Опасный, juda ham опасный, do'stlar. Onasini emsin, bervor. Bera qol, jallab, billat. Ber bitta. Voy, сука, хуй с ним, suraman. Scratch kartaga qaytaman. Короче, hamma o'yinlarni judayam yaxshi o'ynayvermayman. От души топчик o'yinlarga lekin judayam sevaman. Родной. Langarcham. Langarcha ham yo'qmi хотя бы, ey? Bu yer bor, ey. Tirs, joningdan akang aylansin, tirs. Chakki emas, 200 ga. На нахуй 1200. Bilasiz, summani oqizib yuborgan, lekin пиздец yomon bo'ldi. Vampircha ko't qildi bor-ku, to'g'risini aytsam. Четкий mana 200 mingga 6 million. Onasini emdirib yubordi bor-ku кораблик lar. Yaxshi, пушка от души. Sekin-sekin summa ko'tarilyapti. Chakki emas. Так. Qani. Xo'sh, oxirgi paytlarda stavkalar rosa yig'latyapti, to'g'ri. Yaxshi tushiramiz. 40%, 50% zo'rg'a o'tyapti, to'g'risini aytsam. O'ylanib qoldik, bitta kanal ochsak, barcha obunachilarimiz o'sha kanalga o'tib strategiyalar, kuponlar tashlashsa, o'sha kuponlardan ko'rib chiqib, chakki emas hozir, lekin kuponlardan ko'rib chiqib, kanalga cho'tki-cho'tkilarni tanlab, o'shalardan tashlab tursakmi degan fikrlar kela boshladi. O'shanga nima deysizlar? Fikrlaringizni bildirib qoldiringlar kommentda. Короче, kanal ochsak, hammaga доступ открытый, hammani yozish imkoni bo'lsa, cho'tki bo'ladi degan umiddamiz. От души прям tangalar. Cho'tki qilib berdi lekin. Voy, пушка. Пушка, пушка ligini qildi lekin. Так что, do'stlar, kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Stream vaqtlari, agar mabodo розыгрыш bo'ladigan bo'lsa, розыгрыш lar ham barchasi Telegram kanalda o'tkaziladi. Barcha yangiliklar Telegram kanalga tashlab boriladi. Qani, bang'illat bitta. Bang'illat. Bo'la qol. Бля, oqizma 1 million 600 dan, ey. Jallab. Voy, сука, oqizib tashlayapti. Kukut, бля. Четкий прям пушка. Yaxshiyam пушка выручать qilyapti bor-ku. Почти qaytarib berdi, lekin 45 million va 5 million minusda. Yo, четкий baribir scratch karta yuqoriga olib chiqdi. Топчик o'yinlardan bittasi mana shu scratch karta bo'ladi. Surayyoni qilamizmi? Yomon emas. Ehtiyot bo'lish kerak. Ma Apple Fortune, Mind Top, Fruits Cocktail, пиздец beradigan o'yinlar bor-ku. Mind Tomb. Так. Qani bang'illat boshidan sразу tirs-tirs. 3 million mana. Tirs boshidan. Tirs-tirs beradiganni berib yuboradi bular. От души. 500 ming. 500 ming. Oqizmagin faqat. Faqat ko'p o'ynash juda ham опасный bor-ku. 3 million bu yoqdan, 3 million 500 ming. Четкий. Main topda ko'p qotib qolsangiz oqizib tashlaydi bor-ku. Qani vampirchani yana bir bor sinab ko'ramiz. Onasini emsin, boshidan berib yubor boyagidek qilib, qani. Бля, endi unaqa qilib berish qiyin, o. Qani. Yaxshi niyat qilamiz, qani. Bitta поворот qil, поворот suda qilib yubor. Yallab. Qila qolgin. Voy. Так. Urib ber bitta. Qani bo'la qol, jallablik qilmagin, ey. Yaxshi demoqchi edim-u, пиздец 240 minglik. Va, бля, to'xtatib yuborishning imkoni bo'lganda qani edi, бля. Yoki oldindan bitta oldindan bilishning ehtimoli bo'lganda edi. Qancha o'ynasang ham har doim bir holdagidek bo'lmaydi. Xuddi shaxmatdek har doim har xil, ey jallab. Yaxshi-yu, lekin baribir minusda. Voy jalab, 100 000ga, 100 000 payti summa kam payti tashlab beradida jallab, billat. Summani ko'tarding, tirs to'xtaydi. Закон подлости da, блядь. Yaxshi, mana yana shu 100 000ga 4x bang'illatib beryapti. Voy jalab, точно jalablik qilib yubordi, lekin bilan hozir ko'taramiz. Mana, qani, endi qilib ber. Onajonisini emsin, berib yubor yana bitta. Voy, yedirib yubor, четкий. Xo'sh, yana bitta 9 million от души, прям 51 million. Mana shu joyda Surayyoni qilamiz borku, bittada 18 million четкий qilib berdi, lekin azart yomon, do'stlar, borgan sari kuchayib boryapti. 51 million. Surayyoni qilib yuborsammi deb o'ylanaman mana shunaqa paytlari borku. Yana bitta scratch kartani ko'ramiz. Xo'sh, qani, langar родной. 1xBet bugun, короче, xursand qilmoqchi menimcha borku. Ehtiyot bo'lish kerak, o'shanga ham yutqazib qo'yish hech gap emas borku, azartga kirib нахуй. Chakki emas, от души tanga прям ikkinchi marta четкий выручать qilyapti. O'tgan safar kirganimda ham выручать qilgandi, hozir ham выручать qilyapti. Короче, do'stlar, mabodo topchik o'yinlarni so'rasangizlar, topchik o'yinlardan birinchisi bu mana shu scratch karta, kristal, vampir, Apple Fortune, Mine Top. Faqat Mine Topda uzoq bog'lanib qolmang. Qancha o'ynagan bo'lsam, uzoq bog'langan paytim hamisha yedirgan. Lekin boshida tirsillatib beradi, olaman, qochaman. Masalan, scratch kartada ozroq kutish kerak berishini. Undan tashqari Apple Fortune пиздец azart borku, lekin u ham topchik. Под 17 зарикchalar yig'latadi borku. Joningdan, qani, bos. Chakki emas, bular summa oqdi borku, yana oqdi. Surish kerak edi 55 million payti borku. Четкий 16 million bittada langar прям от души qilib berdi lekin. Yaxshi. Так. Yo'qmi pushkalar, mana shu romcha tushib bersa ham dahshat bo'lardi lekin borku. Qani. Ya, yaxshi, sekin kristal ko'ramiz. Western slot ham topchik o'yinlardan, do'stlar. Onasini emdiradi, faqat ehtiyot bo'ling judayam. Boshini katta summadan boshlab, keyin ozroq kuzatsangiz bo'ladi. Summani faqat kamaytirish kerak keyin. Boshiga cho'tki qilib beradi, keyin olishni boshlaydi. Beradigan vaqti bo'ladi, faqat sanab o'tirish kerak. 10 tada chakki emas. 10 tada, 15 tada bitta cho'tki qilib beradigan vaqti bo'ladi. Bular kristal cho'ta опасный bo'lyapti borku. Так, Surayyoni qilamizda boshqa o'yinga o'tamiz. Western slot nima derkin? Mana. Sal ozgina boshqacharoq strategiya qilib ko'ramiz hozir. Voy jallab, sразу bila 9-liniya qo'yish kerak edi. Bila yana bir bor, mana qarang. Po'xi endi ketdi. 3-liniya hechqisi yo'q. Buni ham o'ziga yarasha strategiyani yordami bor albatta. Birinchi liniyadan chakki emas. Birinchi liniyadan boshlab uchtadan uchtadan aylantirib borasiz, yuqoriga ketaverasiz. Mana cho'tki 2,5 million bittada. Uchtadan uchtadan yuqoriga qarab ketaverasiz. Shunda rezultat cho'tki qilib berish kerak, по крайней мере. O'xshab bergan har doim, почти 10 tadan 8 tada o'xshab bergan. Hozir kuzatamiz nima bo'ladi mana. Endi 9-liniyada ozroq qotamiz, короче. 2 million. Так, oqizyapti hozircha. Voy, 4,5 million bo'lyapti. Четкий 12 500 000. Yaxshi, summani tushiramiz. Ehtiyot bo'lish kerak, do'stlar, ehtiyot bo'ling har doim. Voy, mana shu payt ko'targanda qilib beryapti. Mana uchtadan keyin, to'rttadan keyin, короче, bitta past beradi, keyin yana bitta, ikkita aylantirib, keyin yana ko'tarasiz summani. A, joningdan akang aylansin. 6 million, 2 million, yaxshi, 16 million. Bang'illatdi lekin прям. 56 million. Mana shu joyda to'xtataman, do'stlar. Почти 50 million, 49 million foyda, sof foyda bo'ldi. Azart borgan sari kuchayyapti, to'xtatmasam, yutqazib qo'yish hech gap emas. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizdan подписка, layk, bizdan chiroyli chiroyli azartli videolar. O'ynashni maslahat qilmayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, charchamanglar.